Bu mishka kerakmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi qiladigan ishimiz nastroyka bo'limiga o'tamiz. Keyin mana bu joyga yordamchi menyu mana chiqdi. Uni yoqamiz. Okey. Keyin mana bu joyda kursor degan bo'ladi. Uni ustiga bossangiz mana bunday narsa chiqadi. Bu yaxshi tarafi video olganingizda kerak bo'lishi mumkin. Tomosha uchun rahmat. Hammaga xayr.